Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Hozirgi videomizda avtomobilda ishlatiladigan telefon aksessuarlarini ko'rsatib o'tamiz. Pilisos, holder va telefonda shu zaryadga beradigan, telefon ushlab turadigan holderlari shularni ko'rsatib o'tamiz. Meniki, Belkin firma, Green firmalariniki. Hammasi shu yaxshi, качественный brendlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, Pilisosdan boshlaymiz. Xo'p, bu Pilisosimizni kichkina mini pilisos, xipchamgina, avtomobilda ham ishlatsangiz bo'ladi, uyda yaxshi mebellarga ham ishlatsangiz bo'ladi. Juda qulay, xipcham, udobniy. Lekin chashka stakanlari bor. Hozir sizlarga buni ochib ko'rsatamiz. Lekin asl udobniy narsa chiqdi, yengillik bu ham. Green firmaniki. Green firmaniki. Firmasi brendini sher rasmi bor, Green firma. Hozir zo'r-zo'r kachetli narsalar chiqazyapti. Mana pilisosimizni yaxshiroq kelib ko'rsatamiz. Green firma ikkita obroti bor. Bu yerda mana shu nasadkasi bor, chang yig'adigan joylari. Shuni ma'lumotini bossangiz, krishkasi ochiladi. Ochiladi, ochilgandan filtrlarni olib tozalasangiz bo'ladi. To'k yuborsangiz bo'ladi va buni polni yechib almashtirish, bu yoqdan yechasiz. Mana bitta temirchasi bor. Buni ochsangiz, changlari hamma narsasi yopiladi. Changlarni to'k yuborsangiz bo'ladi, hamma narsasini to'g'rilab yana sop qo'yasiz. Joyiga bundoq bossangiz tushadi. Temirni yana qaytarib joyiga solasiz. Qulaladi, yani qulfi bor. Buni shu ikkita obroti bor, bosib tursangiz yonadi. Yana bosib turasiz. Ikkinchi obrot. Ortishlari ham juda zo'r. Bosib tursangiz, bitta bossangiz o'chadi. Obrotlari tagida zaryadka xodi bor, zaryadka xodi bor va buni iki marta bossangiz lampochkasi yonadi. Svetlari bor, mana tushirib kech payti shu mashinaning poliklari yoki orasi yoki qorong'iroq joy bo'lsa lampochkalarini shu fonarlarni yoqib bemalol foydalansangiz bo'ladi. İki marta bossangiz o'chadi, iki marta bossangiz led lampochkalari yonadi. Xo'p. Buni narxlarini xudo xolasa pastda telefon nomeri yozib qoldiramiz yoki shu Telegram kanallarimizga qo'ysangiz, Telegram kanallarda narx navolarini va yana qo'shimcha ma'lumotlarini telefon orqali tushuntirib o'tamiz. Dastavkalarimiz bor, xudo xolasa chiroyli narx qilib beramiz. Xo'p, keyingi modellarimizni bu mashinada ko'proq ishlatiladigan holderli, bu holder narsalarini ochib ko'rsatamiz. Keyingisi Belkin firmaniki. Bu juda ham zo'r baquvvat, eng ko'pchilikda magnet ko'chib ketdi, lavoydan suvni ko'chib ketdi deyshotdi. Bu Belkin firmaniki, lavoyga yopishtirsiz bo'ladi, yana tapetga yopishtirsiz bo'ladi. Hozir buni ham ochib ko'rsatamiz. Belkin firma bu ham original yaxshi brend bo'ladi. Mana bunisi mashinaga, lavoyga yoki tarpetkaga yopishtirsangiz bo'ladi. Buni yopishtirib, naklekasini shilasiz. Bu oynadagi yumshoq tekis plastmassa narsa. Bu yoqdagi tagidagi naklekasini ko'chirib, buni ustiga yopishtirib, siqib qo'yasiz. Bu shunda ushlab turadi. Buni ochganingizda, shuni ochib turib, bir tarafini bunda bosib turib tiqsangiz, ikkinchi tarafiga siqiladi. Telefonni qo'yib turib ko'rsatib beramiz sizlarga. Telefonni yoniga qo'yib sursangiz, ikkinchi joydan kiradi. Juda baquvvat, mustahkam ushlab turadi. Telefon tushmaydi. Mustahkam ushlaydi. Buni tagidan o'sha yoqqa buyoqqa buraverasiz. Tepaga, pastga, yonga o'zingizga udobniy qilib qo'yib qo'yasiz. Navigatorlarda uzoq joyga o'tib ketayotganingizni qo'yib qo'ysangiz, juda udobniy, qulay narsa. Belkin firmaniki. Kastivalari zo'r. Pastdan qupliydigan joylari bor. Qo'yganingizni qupliydi, yumshatadi, qattiq yumshoq turadigan joylar. Hop, keyingisi xuddi shu holderimizni Green firmaniki. Green firmaniki bu holderimizni bu holderimizni MagSafe'li, MagSafe'imizni buni mana ikkita konsenergiyasi qilib qo'yadigani va tarpetga yoki lavoyga yopishtiradigan naklekali bu nasadkasi. Bu lavoyga yopishtirasiz, buni bu yoqqa tiqib qotirasiz. Yoki buni xuddi shuni tiqib turib, bu yog'ini bossangiz,
anaqagi pechkaga o'tpetga siqib qo'ysangiz bo'ladigan joy. Va bu MagSafe'li telefonni shunda qo'yganingizda orqasida Type-C xodi bor. Perekürtadan chiqqan zaryad qismini bu yoqqa qo'yasiz va buni qo'yganingizda yopishadi bu. MagSafe telefon shunda turadi, zaryadga ham beradi. MagSafe turishlari ham juda zo'r. Baqa tushib turadi, i zaryadga ham beradi. Yaxshi tarafi shu. I buni 15 wattgacha zaryadkani paddeshga qiladi, 15 watt beradi. 15 watt degani o'sha tezroq zaryadga qiladi. Yarim soat 40 minut tez zaryadga qiladi. Oddiy zaryadga qo'ysangiz 1.5 soat to'lsa, bu 40 minut, 80 minut, 100 minutgacha 100% qilib beradi. Hop, keyingisi xuddi shu Green firmani простой varianti, bu oddiy varianti. Buni shundoq tapetkaga yoki pechkaga qo'shib siqib qo'ysiz bo'ladi. Aksif shuydigan narsalari ham bor buni. Xuddi shundaki tapetga glavoyga yopishtirib qo'ysiz bo'ladi. Buni ham shu MagSafe anaqasiga yopishadi bu ham. Qo'yganingizda ushlaydi. Faqat bu zaryadka siz bu prosta shu ushlab turish vazifasini bajaradi. Oddiy zaryad anaqa ushagich glavoy yoki shu pechkaga siqib qo'ysiz bo'ladi buni ham. Yaxshilab ushlab turadi, mustahkam. Bu ham yaxshi Green firmaniki, original kastivali. Keyingisi bu magnetli. Bunisi o'sha kichkinagina yengli. Kichkintakkina magneti bor. Buni hozir ochib ko'rsatamiz buni ham. Telefonimiz endi boshqa model bo'lsa va boshqa MagSafe'siz yoki 12 lani o'zining ichida oynasini tagida magnet turadi. Bularni o'ziga yopishtirasiz. Mana bunaqa ichidan chiqadigan temirlari bor. Bulari 12 laga, 12 serialiga shart emas. Buni o'zida bor, MagSafe chetida temirlari bor. Buni yopishtirsangiz, shundan o'zi ham yopishadi. Ana bunisini o'sha anaqa yopishtirasiz tarpetkaga, buni yopishtirsangiz, o'zi ushlaydi. Boshqa modellar uchun oddiy Samsunglar yoki boshqa modellar ham bo'ladigan bo'lsa, arzonroq iPhone'lar bo'lsa, buni yopishtirasiz, bunga bu yopishadi magnet. Bunda shu 12-inch serialik juda unutni hech qanaqa narsa yopishtirmaysiz, o'zini MagSafe'iga yopishadi. Yana kichkinagina magnetlari bor. Bu ham juda qattiq mushiydi. Mustahkam magnetli. Bu ham shu yopishadi MagSafe'ga to'g'ri keladi bu ham. Bu ham juda qulay, udobni. Mashinani kichkina qipcham kamroq joyini oladi va ani katta narsa yopishtirsangiz izga tushib qoladi. Bularda xudo xolosi tushmaydi. Akkuratni chiroyli joyga yopishtirsangiz mustahkam mushiydi. Bu ham Green firmaniki. Kichkinagina rasmlari bor. Buni ko'rsangiz bo'ladi. Kastivli narsa. Hop, keyingisi miniki, mini holderlari. Buni bu ham xuddi shunaqa Green firmanikidagi. Buni chetida sensori bor, 20 wattli. Buni ham ochib ko'rsatamiz. Bu ham xuddi shu vazifani bajaradi. Mi firmaniki, yaxshi brend bu ham. Maqvat eskidan shu mina hamma taniydi. Buni ham xuddi shu pechkaga va lavoyga yopishtirsiz bo'ladi. Ochasiz, konserdagidan ham pechkani chiqadigan joyiga siqib qo'ysangiz, bu ham mustahkam turadi. Buni endi tokga ulab turib ko'rsatib beramiz. Keyingi video obzorimizda tagida Type-C zaryadkasi bor. Buni ulasangiz, mana chetida mana sensor bor, indikator bilan bossangiz ochiladi. Ochilgandan keyin telefonni qo'yasiz, o'zi avtomatik siqib oladi, i zaryadga beradi. 20 wattgacha 5 seri zaryadga to'ldiradi. Bularimiz ham zo'r, juda udobni, qulay, yaxshi sifatli mahsulot. Bu brendda meniki. Bugungi videomizni shular bilan tanishtirib o'tdik, shu bilan tugatamiz. Xudo xolosa keyingi videolarimizda, video obzorimizda yana AirPods'lar, soat, umni kolonkalar, naushniklar, MacBook Magic mishkalarni hamma narsani sekin-sekin qisqacha va chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Keyingi videolarni ko'rishguncha xayr.